Yangiliklar ko'p, xudo xohlasa. Oho, akalar, sizlar so'ragan kulerlarni номер один laridan keldi. Ikkita farali bo'ladi. Bemalol go'sht ham muzlatsangiz bo'ladi bunda. Hammasi hazir. Xo'p, sizlarga bitta ko'rsataman. Ichidan chiqadiganlari qo'shimcha issi qattiq bo'lyapti-yu. Buni ham ishlashini bitta sizlarga alohida обзор qilib beramiz. Qo'shimcha o'zini mana power bankligi ekan bu. Akalar, zaryadkaligini so'rayotgan edinglar. Keldi power bankli. Mana ikkita farali bo'ladi. Bu yana ham muzlatadi degani. Undan tashqari o'zini power bankli. Kimga qiziqarli bo'lsa yetkazib beramiz. Gazini bosa olasizlar. Yangiliklar ko'p, mana ishlayapti уже. Oh, muzlatishni boshladi уже. Ikkita farali endi bilib qo'ya olasizlar. Mana gradusniklarni ham ko'rsatadi. Gazini bosinglar. Sonlar chegaralangan.